O'rtoq Mo'ju, qalaysan, yaxshimisan? Ayyomlaring muborak bo'lsin. Hali telefoningni ololmadim. A, bugun qaynagachimnikiga bordim. Bilasan-ku, qaynagachimni bugun kelin qilgan hayit keldi. Voy, endi man gapirmaysan, eshitma. Oldingi safar, bilasan, man kelinimni hayitida kelib, mani kelinimgacha yig'latib ketgan. Bir balo narsalar qildi uyingdagilar deb qancha gap gap urushib ketuvdi, esingdami? Hech kim mensimaydi o'zi. Man aytdim, ana uni qizini olgin dedim. Yo'q, bugungi kelgan narsalar yoqmabdi, tog'oralar ham yoqmagan. Ha? Televizor keladi, televizor keladi degan ekan, kelini kichkina televizor kelibdi. Shunaqa asabi buzilyapti, zalga katta joy joy qilib qo'ygan ekan. Ha? Endi bizani oldimizda ham o'tira olmay qolgan. Endi katta ketadilar-ku, katta ko'zim bilan bizani yonimizda ham o'tira olmay qol, u yoqqa o'tadi, bu yoqqa o'tadi. Hayron qoldim, o'shanga aytaman. Odam katta ketish kerak emas ekanda mana. Ha? Hammani kelinini yerga urardi, hammani kelinini yerga urardi. Mana o'zinikidan hech narsa kelgani yo'q. O'ziga sarpa ham kelmabdi даже. Qo'yaver endi. Voy, shunaqa uyalib qoldi, qaynagachim shundoq jim bo'lib qoldi. Endi ko'zi ochiladi. Kelinimgacha yig'latib ketgan. Bir balo narsalar qildi, qancha gap gap urushib ketdi, esingdami?